Assalomu alaykum hammaga. Qora tovuqlarimiz sotuvda. Qora tovuqlarimizdan 2000 dona bor. Manzil Toshkent. Toshkent Nazarbekda. Bemalol borib, ko'rib, netib olsalaring bo'laveradi. Hamma emlamalari qilingan, katta firmadan boqilgan, treningga boqilgan. Shundan 2000 tasi qoldi hozircha. Kelib, ko'rib, netib olsalaring bo'laveradi. Объём da oluvchilarga narx-navolarcha tushib beriladi. Agar dona oluvchilarga 90 ming so'mdan donaga bo'lyapti. Mingtadan tepasiga 75 ming so'm, mingtadan pastiga 85 ming so'm bo'lyapti. Hamma joyga доставка larimiz bor. Доставка larimiz alohida hisoblanadi. Доставка puli kelishtirib berilaveradi o'zimiz shu pullar. Agar Toshkent shahar ichiga, atroflariga bo'ladigan bo'lsa, telefon qilinglar, bog'laninglar. WhatsApp, Telegram hammasi ishlab turibdi. Yozsalaring, lokatsiyalar tashlab beramiz. Agar o'zlaring borsalaring, agar доставка qilib beringlar deydigan bo'lsalaring, доставка ham qilib beriladi. Tojikiston, Qirg'iziston Respublikasiga ham доставка larimiz bor. Hammasini kelishilgan narxda hisob kitobini qilib beramiz. Tovuqlarimiz tuxum boshladi, уже tuxumga kirib qoldi. Rahmat hammaga, sog' salomat bo'linglar.